Dada, ishkal bo'ladi hozir. Ya, eshitmaganlikka olyaptimi? Bor, bobomni chaqirib kel. Bobongga aytmasin, mana tushyapman bo'ldi, bobongga aytmasin. Tez tez tushing, dada. It urishyaptimi? Qaysi kuchuk? Ya. Dada, nima qilyapsiz hozir? Og'iz chayqayapman, o'lam. Og'iz chayyapsizmi? Og'iz chaygani bir zo'r narsa bor, dada. Berardim. Dadam sizda. Man toshkanliman. Bilaman, bilaman. Bir maza qilib o'ynaymiz. O'tir mana ikkalangiz. Sot qo'yib uribsiz ikkalang, men o'rtog'im bilan sendayligimda. Sovuq ikkinchi jahon urushida frontda xizmat qilganman, bilasanmi shuni? Dada, nechinchi yilsiz? 83-yilmi? Ha, 83-yilmisiz, dada? Nimaga hozir meni aldayapsiz? Otasiga baqiryaptimi? Meni urdingizmi? Hozir haqiqatdan ham urushda qatnashgan odam bo'lib kelaman. Shoshmay turing, ketdik. Bobo, ishkal. Ay. Yana nima ishkal bo'lyapti? Qarang, bobo, mani dadam bilan o'rnida o'tirgan sassiq meni uryapti, urushda qatnashganman deb aldab. Senlar urushda qatnashadigan bo'lib qoldingmi? Bir ko'zli dev bor, bir urushmaysanmi, ikkalangga bir o'zi urushadi. Ha, u bilan urushmayman, dada. Urushamiz. U yomon. Bo'g'ib o'ldiradi ikkalamiz. Iflos. Siz ham urushda qatnashmagansiz-ku, dada. O'ldirib yuboraman. I'm a big stepper, underground methods.